ChatGPT dan foydalanish insonning aqliy qobiliyatlarini pasaytiradi. Massachusets texnologiya instituti olimlari tomonidan o'tkazilgan yangi tadqiqotda sun'iy intellektning inson aqliy qobiliyatlariga ta'sirining dahshatli natijalari aniqlandi. Tajriba davomida 54 nafar talaba insho yozish vazifalarini bajarib, 3 guruhga bo'lingan. Birinchilari ChatGPT va boshqa til modellaridan foydalana oldi, ikkinchilari internetda qidiruv imkoniyatiga ega bo'ldi, uchinchilari esa hech qanday tashqi yordamsiz ishladi. Ma'lum bo'lishicha, sun'iy intellektdan muntazam foydalanganlarda aqliy faollikning sezilarli darajada pasayishi kuzatilgan. Ular ma'lumotlarni yomonroq eslab qolishgan, fikrlarni ifodalashda qiyinchiliklarda duch kelishgan va aqliy yukning kamayishi belgilarini ko'rsatishgan. Tadqiqot aqliy rivojlanish bilan bog'liq masalalardan tashqari ekologik jihatga ham e'tibor qaratdi. Ma'lum bo'lishicha, ChatGPT kabi tizimlarga har bir so'rov katta energiya resurslarini talab qiladi. Masalan, har 10 ta yoki 50 ta so'rov uchun serverlarni sovutish uchun taxminan 50 ml suv kerak bo'ladi. Bu ayniqsa bunday texnologiyalarga qaramlik bilim sifatining pasayishiga olib kelishi mumkin bo'lgan ta'lim muassasalariga taalluqlidir. Videoni ChatGPT dan foydalanadigan do'stlaringizga yuborib qo'ying.